Assalomu alaykum. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2020-yil 20-noyabr kuni Toshkent shahrida barpo etilayotgan zamonaviy obyektlar va korxonalar bilan tanishish jarayonida bergan topshiriqlari hamda ijtimoiy soha vakillari va Chilonzor tumanini yanada rivojlantirish va aholining turmush sharoitini yaxshilash masalalari bo'yicha o'tkazilgan yig'ilishning 91 sonli bayoni 66 bandi ijrosi doirasida mamlakatimiz bo'ylab yosh kitobxon oila tanlovini o'tkazish belgilangan. Demak, mazkur topshiriq yuzasidan Yoshlar ishlari agentligi, Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi hamkorligida yosh kitobxon oila tanlovini tashkil etish va o'tkazish to'g'risida qo'shma qaror tasdiqlandi va ijroga yo'naltirildi. Buning natijasida 2021-yilda o'tkazilayotgan yosh kitobxon oila tanlovida ishtirok etish uchun mamlakatimiz bo'ylab 10 ming nafarga yaqin yosh oilalar ariza topshirdilar. Joriy yilning 15-iyun kuni tanlovning mahalliy, tuman, shahar bosqichlari bo'lib o'tdi. Mazkur bosqichlarda yuqori natijalarni egallagan 400 nafar yosh oilalar hududiy bosqichga yo'l oldilar. Demak, bugunga qadar yosh kitobxon oila respublika tanlovining hududiy bosqichlari 6-iyul kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi va 8-iyul kuni Xorazm viloyatlarida bo'lib o'tdi. Tanlovning qolgan hududlarda bo'lib o'tish sanalari quyidagicha: Buxoro viloyatida 10-iyul, Navoiy viloyati 12-iyul, Samarqand viloyati 14-iyul, Qashqadaryo viloyati 16-iyulda, Surxondaryo viloyatida 18-iyulda, Jizzax viloyatida 20-iyul kuni, Andijon viloyatida 26-iyul, Namangan viloyatida 24-iyul, Farg'ona viloyatida 28, Toshkent shahrida 30-iyul kuni va Toshkent viloyatida tanlov 31-iyul kuni bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Tanlovning hududiy bosqichlari ikkita shart, ya'ni tezkor savol-javob va badiiy asarlar bilimdoni yo'nalishlari bo'yicha o'tkaziladi. Ta'kidlash lozim, tanlovning respublika bosqichi joriy yilning avgust oyida Toshkent shahrida televizion formatda bo'lib o'tadi. Unda ishtirok etish uchun tanlovning hududiy bosqichlarida g'oliblikni qo'lga kiritgan 14 nafar yosh oila 3ta shart: tezkor savol-javob, badiiy asarlar bilimdoni va erkin mavzu bo'yicha o'zaro bellashadilar. Tanlov g'oliblari esa quyidagi sovg'alarga ega chiqadilar. Birinchi o'rin sohiblariga prezident sovg'asi Spark avtomobili topshiriladi. Ikkinchi o'rin kompyuter jamlanmasi, uchinchi o'rin sohiblari kitoblar to'plami bilan taqdirlanadilar. Bundan tashqari, respublika bosqichining barcha ishtirokchilariga yoshlar kutubxonasi rukni ostida chop etilgan kitoblar jamlanmasi taqdim etiladi. Yosh oilalar orasida kitobxonlikni keng targ'ib etish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bo'yicha qisqacha ma'lumot shulardan iborat edi. Eslatib o'tamiz, yosh kitobxon oila tanlovi davom etmoqda. Mazkur tanlov doirasidagi aniq ma'lumotlarni Yoshlar ishlari agentligining rasmiy sayti, ijtimoiy tarmoqdagi sahifalari, qolaversa Milliy teleradio kompaniyaning barcha telekanallari va nodavlat telekanallar efirlari orqali tanishib o'tishingiz mumkin. Hozirgacha shu, e'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.